Assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna tugmasini bosib qo'ysangiz, bundan keyin sotiladigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat, bizga reklama xizmatiga bog'lansangiz, barcha turdagi texnika agregatlaringizni reklama qilib sotishga yordam berib yuboramiz. Mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ80.com traktorimiz sotiladi. Bu texnikamizni holatiga keladigan bo'lsak, holati o'ta a'lo darajada ishlab turgan texnika, hech qanday xarajati yo'q deb aytib o'tishgan. Motorlari, korobkalari, balonlari zo'r. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 50 million ozmos kami bor deb aytib o'tishgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan T28 traktori ham sotiladi. Bu texnikamizni manziliga keladigan bo'lsak, Namangan viloyati Pop tumanida ekan. Texnikamizni holati a'lo darajada ishlab turgan texnika, hech qanday xarajati yo'q. Olasiz bilasiz deb aytib o'tishgan. Narxlari bilan ekrandagi 93lik 945 26 96 raqamlariga telefon qilib batafsil ma'lumotlarni akamizning o'zidan olishingiz mumkin. Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun bir donadan like, comment yozishni unutmaymiz. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ80 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizda ishlab chiqqan yili 1989-yil ishlab chiqarilgan, holati a'lo darajada. Chizil, juya olgichi puliga qo'shib beriladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 55 million, yana ozmos kami bor. Dokumentlari joyida. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Reklama xizmatiga telefon qilsangiz, texnikalaringiz va barcha turdagi agregatlaringizni reklama qilib beramiz. Egasiga texnikani egalariga telefon qilish uchun aloqa uchun nomerlar qo'yilgan. O'sha nomerlarga telefon qilib batafsil ma'lumotlarni olishingiz mumkin. Video roligimizda xatolar, kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Like'ni bosib, comment yozamiz akalar, opalar. Ana endi navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan TTZ80.10 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizga qo'shimcha agregat sotiladigan agregati klass prespad borchiklari ham bor ekan. O'sha ikkalasini birgalikda sotamiz deb aytayotgan. Ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Manzil Qashqadaryo viloyati Kosonsoy tumanida ekan. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali akamizni o'zidan batafsil olishingiz mumkin bo'ladi. Sotiladigan texnikalaringiz, agregatlaringiz, barcha turdagi texnikalar bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'lansangiz, texnikalaringizni YouTube Avtoelon UzOLX ga reklama qilib beramiz, sotishga yordam qilamiz. Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun like ni bosishni unutmang. Kommentariyaga plus belgisini bosib qo'ying. Assalomu alaykum, assalomu alaykum qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Kommentariyaga o'z fikr izohlaringizni qoldirishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz bo'lsa, marhamat, reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Ancha paytdan beri texnikalarni reklama qilmay qo'ygandik, bir ayrim sabablar
tufayli mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan kultivatsiyamiz sotiladi. Agar bu kultivatsiyamizni manziliga keladigan bo'lsak, manzil Samarqand viloyati Tayloq tumanida ekan. Narxini telefon orqali kelishamiz. Kesin ko'rsin deb aytib o'tishgan. Ekrandagi aloqa uchun nomerlarga telefon qilib akamiz bilan bog'lanishingiz mumkin. Kimdaki sotiladigan texnikalar, agregatlar bo'lsa, barcha turdagi texnika agregatlaringizni, mashinalaringiz bo'lsa ham, marhamat reklama xizmatiga aloqaga chiqsangiz, texnikalaringizni YouTube avtoelon.uz Alex'ga qo'yib, sotishga yordam qilib yuboramiz. Video roliklarda kamchiliklar bo'layotgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Do'stlaringizga podelisiya qilib, bir donadan like bosishni unutmang. Ana endi navbatdagi sotiladigan apparatimiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan makkalarni ekadigan turistik selka apparatimiz ham sotiladi akalar. Bu apparatimizni ishlab chiqqan yili 2021 yil ishlab chiqarilgan, hali ko'p ishlamagan, yangi pachka turibdi, bir sezon ishlatilgan. Oladiganlar bo'lsa marhamat ekrandagi aloqa uchun nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak 100 million so'm deb aytib o'tishgan akamiz. Manzil Samarqand viloyati Tayloq tumanida ekan. Marhamat ekrandagi raqamlarga bemalol aloqaga chiqib, qolgan batafsil ma'lumotlarni akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Video roligimiz kengroq tarqalishi uchun do'stlaringizga ulashing, kommentariyaga omad so'zini yozing. Bir donadan like bosishni unutmang. Sotiladigan agregatlaringiz, texnikalaringiz bo'lsa, marhamat bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan Masla pachka traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamiz ishlab chiqqan yili 2024 yil ishlab chiqarilgan, turizm matachas soat ishlagan deb aytib o'tishganimizdagi ma'lumotlarga ko'ra. Kimdagi olmoqchi bo'lsa, marhamat ekrandagi raqamlarga telefon qilsangiz, narxini kelishilgan holatlarda beramiz deb aytib o'tishgan, pul zarurligi uchun sotyapmiz deb aytib o'tishgan. Marhamat ekrandagi aloqa uchun nomerlarga telefon qilishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rib turgan ajoyib holatda bo'lgan MTZ82.1 traktorimiz ham sotiladi. Bu texnikamizni ishlab chiqqan yili 1993 yil ishlab chiqarilgan, narxiga keladigan bo'lsak, narxi 95 million so'm, texnik holati o'ta a'lo darajada, xarajati yo'q deb aytib o'tishgan, polni ishlashga tayyor, soz holatda, manzil Surxondaryo viloyati degan. Texnikamizning holatini ko'rib turibsiz, marhamat ekrandagi raqamlarga telefon qilib yana batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Sotiladigan texnikalaringiz, agregatlaringiz bo'lsa, marhamat reklama xizmatiga bog'laning. Mehnatimizni qo'llab-quvvatlagan holatda kommentariyaga omad so'zini yozib, kommentariyaga portlatib yuboringizlar. Like bosishni ham unutmang, do'stlaringizga podelisiya qilishni ham unutmang. Kanalga obuna bo'ling. Bundan keyingi texnikalarni, sotiladigan texnikalarni birinchilardan bo'lib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Video roliklarimizda xatolar, kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz.